Bugun Obod xonadon, Obod ko'cha va Obod mahalla ko'rik-tanlovi doirasidagi davra suhbati bo'lib o'tdi. 10 yildan keyin shu maktabimizdan ham 37-maktabdan ham hokimlar chiqsin, prokurorlar chiqsin. 2026-yilgi 1-mavsum o'quv yiliga 37-maktabga xonalar zali hamda oshxona, agar imkoni bo'lsa stadion o'rnash yoki ichki moddiy bazani shakllantirish bo'ladi. Agar Eldorning taklifini ma'qullagan bir ovozdan qo'l ko'tarib tavsiya bersalaring. Masalan, 3-sinf bola ham badiiy kitob o'z yoshiga nisbatan 7-8, ko'proq 9-10-11 sinflarda shuni joriy qilsak, bizni homiylik mahalla tomonidan bo'lsa, millionga tuman qo'yasiz. Masalan, Alisher Navoiy Mahmudqulov asarini o'qib chiqsa, unga yetarlicha savollar berish, to'y hashamlar qisqartirish, davlat aparatlarilar, tuman nuroniy bo'limining boshlig'i Sidojon aka chetdalar, hamda mahalla oqsoqollari, kengash a'zolari, Urboshi mahalla fuqarolar yig'ini raisi Ma'mur aka Rahimov chetdalar. O'zaro mana bu qator shu mavzuyimiz bo'yicha aytilgan gaplarni diqqat bilan eshitib, savollarimiz bo'lsa, shunga javob beraveramiz. Katta odam bo'lasan, Xudo xolasa inshaalloh katta odam bo'lasan, men armonlarim qolmaydida seni orqangdan. Xudo xolasa deb uyg'otib, bolalar yo'naltirib kitob o'qigan. Maktabda nima bo'ldi o'qiysizmi? Sizga kitob olib keldi, mana aka olib keldi, lotin alifbosidagi kitobni bola o'qiy olmayman-da, kirchamas ekan, qani yo'qman. Shuni gapirib bergin deb yosh kelin-kuyovlarga biz har doim o'quvda aytyapmiz. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni bir-biringizga yumshoq o'yinchoq olib bermang, shikolat olib bermang kerak emas. Baxtiyor oila degan kitobni olib bering, o'qisin, kuyov ham o'qisin, kelin ham o'qisin, hayotga tayyorgarlik ko'rsin. Shetdan kitobdan boshlaylik deyapti. Kim farzandi bilan, otalar o'g'il bilan, qizlar, onalar qizlar bilan chin dildan gaplashdingiz? Eng yaqin o'rtog'i kim? Nima bilan yashayapti? Bugun nimadan norozi? Gaplashdikmi, gaplashmayapmiz bolalarimiz. Men oqtaryapman, mana uning ichidan o'ziga do'st oqtaryapti-da, mana shuning ichidan topyapman. Men afsuski u yaxshi yo'lga boshlamayapti. Adashtirib olib chiqib ketayotganlar bo'lyapti. Mana yangi kelin onasi otasidan yashirib birga borgan, zagrab pasport olib beribdi, ona ahmoq, arazlab turgan qizni biz yarashtirish harakat edik. Shunday yigiti bor ekan, Saudiyaga chiqib ketdi. Nima endi bu? Lekin ro'mollarni o'rab olgan, ruscha Qur'on xatm qilgan qizimiz. Kechirasizlar, biz shunga berilib ketdik. Prezidentni o'y xayoli nimada shularga erkinlik berib, Allohni tanisa, Qur'onni tushunsa, berilgan buyruq nima buyurilyapti bizga? Allohdan qo'rqqan odam birdilini og'ritmaydi, haqqini yemaydi, oilani muqaddas saqlaydi, kattalarni hurmat qiladi, kichikni izzat qiladi, birovni haqqini yemaydi deyaptilar-u. Allohning baytiga borib kelgan odam meni targ'ibotchim deyaptilar. Mahallada hamma yo'lni joy-joy qo'yib beradi deyaptilar. Unaqa bo'lmayapti, kechirasizlar, unaqa bo'lmayapti. Qancha yo'l ochilgan sari biz kibrga berilib ketyapmiz. Faqatgina bitta narsa, kechaman bitta so'g' marosimda ishtirok etdim. Bitta narsaga hayron bo'lib o'tirdim o'sha yerda. O'zi bir yilda 9 oyda 2 o'lim ko'myapti. Onasi ham behoz o'tyapti, undan keyin otalari ham behoz o'tib qolyapti. Ayollarimiz uzr ne'matda, lekin bu mahallada yo'qdir, lekin bu yuqumli kasallikda nima qilishyapti? Xatm o'qishgan, xatm qilishgan o'sha marhumni haqqiga-da kambag'allikka kirgizib edik. Qashincha yeb chiqadi o'sha. O'sha dabdaba qilib, to'rtta boyda aytib, ehson qilib o'tkazib, payandoz solishdi o'rniga o'shani 10 so'mga qilib kirgizib edik. Yo o'g'lini bir qizini kontraktiga to'latib qo'yaylik. Gapni to'y kuni iltimos sizlardan. Mana bugun nikoh to'yi bo'ladigan bo'lsa, sizlarning vakolatlaring kirib, domla nikoh o'qiyotganda o'g'lim shu nimani erkak kishiga bergan, ayol kishiga bermagan. Qilich kelib bo'yningdan olayotganda shu gapni gapirmayman deb qasam ichgin deysiz.
Qilichkeri kallani olayotganda ham shu gapni gapirmayman degan, Xudoga eng halol xush keladigan narsa shu deb shuni bir nima qilib qo'ygan. Hozir mana yarashtirish domla, mana o'zi necha marta guvoh bo'ldi. Yo'lini topinglar yashayman dedi. Yo'lini topinglar yashayman dedi. Qanday bemazalik. Qaysi kallam bilan aytgan jinni o'sha. Endi adaqa nima qilib kim uni bo'yniga oladi? Kim? Hamma qo'rqadi. Hech kim olmaydi. Shuni aytinglar, iltimos. Mana shuna bo'lyapti. Juda ham do'ppi olib kelib, haqiqatdan ham buzilib ketadigan xonada ham bor uyingga kelib qo'ysalaring yetadi. Buna gaplarni gapirmayman, qasam eshitib, qasam ichiringlar. Ana shuni aql yo'qotamiz biz. Hozir bularga oddiy gap bo'lib qoldi. Oddiy, achchig'i kelganda gapirib yuboradigan gap. Shuni o'ylaylar. Ana endi achchig'i kelgan iltimos qilyapman Hamidulloh domladan. Bizdan yo'lni top, qanaqa yo'l bor Toshkentdan deb. Jinnimi sog'mi o'sha islomdan bexabarligi shu darajaga yetgan yoshlar. Chidasa bitta yo'li bor. Ha. Endi shuni o'shani og'izdan chiqqandan keyin aytilyapti-da. O'sha nikoh bo'layotganda mashina bo'ladi, shuna bo'ladi. Birovga erga tekkandan keyin olasan agar shu gapni gapirsang, o'shancha og'zingni ham boshqa joydan mahkam qisgan. O'g'lim, o'g'il bola degan gapni gapirib qo'ysalaring, o'sha achchig'i kelganda, o'sha shayton yerga chiqqanda hali hech bo'lmasa sizlarda aytgan gaplarni esiga tushadi-yu. Ikkita masala bor ekan. Bittasi mana rais, ikkita rais. Shu rais qachon oqsoqollar bilan nuroniylarga, opalarga vakolat beradi? Ko'pchilik ichida mahalla eshitadi. Masalan, men rais bo'lsam, avasxonaga sizlarga o'xshagan hadiya aytamanki, mahallaga, har bitta ko'chaga iloji bo'lsa kirgizaman bitta vakilni. Ma'mur akam, Sidiq aka shu ko'chada, shu mahallaga javob beradigan odam. Ertaga kelib, nimaga to'ydim uni aqilding, ertaga o'limni nimasini nima ham uni aqilding desa ekovi, sen kimsan demaysan. Chunki rais berdi vakolatni. Bular vakolatli vakillar. Vakolatli degani rais nomidan qilaveradi degani. Sizlar hech qachon nashayik, ko'knorik, birovni ur, yo bittansi molni ustira olib sotib ol demaysizlar-da. Hozirgi aytgan narsani qiladigan sizlar. Sizlarga nasihat bilan, iltimos bilan, tushuntirish bilan foydasi yo'q. Chunki hammamiz bandamiz. Hozir metdan chiqqanimizdan keyin hammamizni dunyocha tashishimiz bor. O'zimizni. Yolg'iz to'g'risi aytinglar. Hammani tashi o'shancha. Hozir men sizlarga shuni qilasizlar, bajarasizlar, iltimos deb ketganimdan foydasi yo'q-da. Eshitib ashga chiqqandan keyin xolis masala yomonlaygani yo'q, hammamiz ham. Ayga chiqqandan keyin o'zimiz tashishimdan ketdik. Buni nazorat qiladigan, vakolat beradigan odamlar bor. Davlat hisobiga o'tkazib qo'ygan. Mana profilaktika inspektori turibdi. Ertaga agar sal to'polon bo'ladigan bo'lsa, sizlarga mamlakatga aytaman deyish kerak bu. Sizlarga mamlakatga aytaman, masalani ko'rsataman deyish kerak. Bilsalaring oldin bitta choy, bitta hassa ko'targanda hamma mahalla tinchigan. Bitta yosh katta odam domina bitta hassa ko'targanda hammasi tinchigan, noto'g'rimi? Hozir bu? Ha. Shuna odamlar bo'ladi, lider odamlar bo'ladi. Birovlar saylamagan edi. Siz shunaqasi lidersiz, haskangiz ko'tarsiz bo'ldi demagan edi birov. Yillar davomida mehnati bilan, o'g'rigi bilan o'zini ulug' avlodini mazasini qochirmaslik bilan saqlagan o'g'rigini zo'ridan odamlar tan olgan o'shani. Oldin birovga gapini uqtirish uchun, birovga nasihat qilish uchun, birovga gap gapirish uchun, birovga bir yo'l o'rgatish uchun o'zi namuna bo'lish kerak-da. Mening qizim taralab bedod jon va ne'mat o'ynab yursa, nevaram aytdi o'g'irlik qilayotgan bo'lsa, Xudo saqlasin. Men kelib olib aytib turib olib nasihat qilsam, birov bir tenga olmaydi. Betimga aytmasa ham o'zbekchilik ichida aytadi. Oldin o'zingni meni yig'ishtirib ol, bizga nasihat qilingchi deydi. O'shaning uchun nasihat qilyapsizmi? Demak, o'sha mahallada birov qo'lini sizga bigiz qilib ko'rsatolmaydigan odamsizlar sizlar. Raislar xuddi o'shaqangi odamlarni topib, shulardan foydalanish kerak. O'shaqangi opalardan, o'shaqangi odamlardan topib. Manalar qarang, chiroyliligi. Xo'jakalar, hurmatli mahallamiz joylarlari, xonadonda barakasi, ko'rganingizda, kirganingizda, bu bunaqa xonadonlarimiz juda ko'p.
faqat mana shu ko'rik tanloviga, obod xonadonga qo'shimcha mablag' ishlatishga, ish bilan ta'minlashga shu unaqa qilib turib, Tursun qo'llagan uyini oldik. Bunariya mahallamizda 45 dan ko'p teplisalarimiz bor, ma'lumot uchun. 45 tadan ortiq. Bu degani 45 ta xonadonimizda teplisa issiqxona bor degani. Kamida. Endi bizda limonariya, bodring, pomidor, balg'ar, qalampir, mandarin, ko'chatchilik bilan shug'ullanadigan limonaqalarimiz bor, teplisalarimiz bor. Bu qo'shimcha manba, qo'shimcha oilaga moddiy yordam. Hammalarga rahmat. Endi hojada bitta duolarni qilib do'stlarni amalli olimlarni, vatanni, millatni, xalqini g'amiydigan amalli olimlarni chiqarsin. Chiroyli bir obod xonadon bo'ldi. Alloh taolo mana shularni hammamizni birortamizdan kamaytirmasa, Alloh jannatda hammamiz birga qilsin. hammalaringga